Erkin Vohidov o'zbek adabiyotining so'nggi 40 yildan ziyodroq taraqqiyotiga katta hissa qo'shgan atoqli ijodkorlardan biridir. U o'zining yoshlik divoniga kirgan go'zal g'azallari bilan mumtoz adabiyot an'analarini zamonaviy ruh bilan oziqlantira olgan ko'plab lirik she'rlari orqali o'zbek she'riyatida nafis, malohatli, samimiy lirik ohangni vujudga keltira olgan ma'rifiy falsafiy xarakterdagi dostonlari, Oltin devor komediyasi, jahon adabiyoti namunalaridan qilgan nodir tarjimalari orqali o'zbek adabiyotini boyita olgan ijodkordir. Erkin Vohidov 1936 yilning 28 dekabrida Farg'ona viloyatining Oltiariq tumanida tavallud topgan. Ota-onadan erta yetim qolib, Toshkentda tog'asi qo'lida tarbiyalanadi. Erkin Vohidovning ijodga bo'lgan qiziqishi va iste'dodini payqagan tog'asi uni o'quvchilik yillaridan boshlab g'ayratli rahbarligidagi tugarakka qatnashiga sharoit yaratib beradi. Erkin Vohidov Toshkent davlat universitetining filologiya fakultetida tahsil olgan. Uning ijodiy faoliyati 50-chi yillardan boshlanib, 60-chi yillardan boshlab turli nashriyotlarda, gazeta, jurnallarda o'qish bilan birgalikda faoliyat yuritgan. Respublikamiz mustaqillikka erishgach, jamoat va davlat ishlarida ham faol ishtirok etib, xalq noibi sifatida O'zbekiston davlatining shakllanishi va rivojida o'z hissasini qo'shib kelgan. Erkin Vohidovning ilk she'riy to'plami Tong nafasi nomi bilan 1961 yilda nashr etilgan. Shundan buyon shoirning juda ko'plab to'plamlari, she'riy to'plamlari demak nashr etildi. Qo'shiqlarim sizga, Yurak va aql, Mening yulduzim, Nido, Lirika, Palatkada yozilgan doston, Yoshlik devoni, Charog'bon, Hozirgi yoshlar, Muhabbat, Tirik sayyoralar, Saylanma, Kuy avjida uzilmasin tor, O'rtada begona yo'q kabi ko'plab to'plamlari shular jumlasidandir. Erkin Vohidovning 50-60 yillarda yaratilgan aksariyat she'rlarining lirik qahramoni o'smir qalbining romantik tuyg'ularini aks ettiradi. Bu qahramon hayotda juda katta hayotga juda katta muhabbat, ehtiros, ishonch bilan qaraydi. Yashashdan, sevishdan, kurashdan zavqlanadi. G'am alamlar, dard unga begona. Shu bo'yicha she'rlarining asosiy mavzusi mehr muhabbat, sevgi sadoqat, insonparvarlik, kurashchanlik motivlaridan iboratdir. Sevgi deb nomlanuvchi she'rida 18 ga kirib qalbida sevgi g'unchalari ochilgan o'smir uchun sevgining visoli ham, hijroni ham shirin ekanligi aks etadi. Lili qahramonning qalbi baxt bilan limmolim to'ladi. Borliq olam ko'ziga go'zallik dunyosi bo'lib ko'rinadi. Ochilgan gullar ochiq bulbulning she'rlari bo'lib tuyuladi. Bu o'smir qalb har qanday osoyishtalikka, sokinlikka qarshi o't ochadi. Kurashchanlik ishqi bilan yonadi. Bo'ronlarga, dovullarga peshvoz chiqib, daryolar girdobiga jo'sh uradi. Ko'rinib turibdiki, lirik qahramon o'smirlarga xos romantik orzular bilan yashaydi. U hali hayotning achchiq istiroblari, hijronlari, alamlari borligiga unchalik parvo qilmaydi. Erkin Vohidov 1969 yilda Yoshlik devonini nashr ettirdi. Mazkur devondan joy olgan asarlar mumtoz adabiyotimiz an'analari ruhida yaratilganligi, zamonaviy g'azalchilikni rivojlanishiga alohida hissa qo'shganligi bilan xarakterlidir. Erkin Vohidovning mazkur kitobi ba'zi adabiyotshunoslar orasida mavjud bo'lgan Arus endi eskirdi, zamonamiz zamonaviy mazmunni aruz janrida ifodalash mumkin emas, aruz g'azal janrida ifodalash mumkin emas degan qalbidagi demak qarashlarga demak zarba bo'ldi.
Erkin Vohidov divonining asosiy mavzusi bu an'anaviy sevgi muhabbat, baxt, go'zallikka shaydolik, vatanga muhabbat, do'stlik kabi mavzularni tashkil topgan. Asosiy poetik obrazlar ham an'anaviy xarakterda bo'lsa-da, poetik mazmunni ifodalashda o'ziga xos yo'ldan borganini ko'rish mumkin. Shoir g'azallarida xos bo'lgan muhim xususiyatlardan biri tilning mumtoz g'azalchilikka xos bo'lmagan tarzda sof o'zbekona so'zlardan tashkil topishi-yu sodda, samimiy ohang bilan yo'g'rilganligidadir. Devonning aksariyat g'azallari muhabbat mavzusida yaratilgan. Shoir bu mavzuni yoritishda an'anaviy yo'ldan borib, asosiy poetik obraz oshiq, ma'shuq, hijron, visol obrazlarini yaratadi. Mubolag'a san'atidan, turli sifatlardan mohirlik bilan foydalangan. Erkin Vohidov o'zbek adabiyotini qasidachilik janrida ham yaratgan go'zal namunalari bilan alohida ajralib turadi. Shoir yaratgan O'zbegim, Inson qasidasi asarlari hozirgi o'zbek qasidachiligining nodir namunalaridir. Eng muhim bu qasidalarda lirik qahramon bilan falsafiy ohang o'zaro uyg'unlashib, she'rning badiiy mazmunini aks ettiradi. Bu gal shoir ijodida realistik tasvir ustuvor yo'nalishga o'tganligidan darak beradi. O'zbegim qasidasida xalqning buyukligi, ulug'vorligi, uning tarixi bilan asrlar qarida insoniyat madaniyati, ilm faniga, taraqqiyotiga qo'shgan hissasi belgilanadi degan g'oya muhim ahamiyatga ega. Shoir o'sha davrda urf bo'lganidek, o'tmishni faqat qora bo'yoqlarda emas, balki xalq tarixini pomiru oqsoch tiyonshonga qiyoslaydi. O'zbek degan nomni nafaqat ulug'laydi, balki u bilan faxrlanadi ham. Qayga bormay boshda dubbim, shuhratim, qadrim buyuk. Olam uzra nomi ketgan O'zbekiston, o'zbegim deb yozadi Erkin Vohidov. Inson qasidasi lirik ohanglarda ifodalangan falsafiy asardir. Asarda qasida janrining yangi qirralari namoyon bo'ladi. Ma'lumki, qasida janri atoqli insonlar yoki muhim tarixiy voqealarni matn etishi bilan xarakterlanadi. Shoirning inson qasidasida esa insonni nafaqat ulug'laydi, ayni chog'da uni buyukligi-yu yovuzligi, qudrati, ojizligi bilan tasvirlaydi. Bu hol inson tushunchasini bir tomonlama emas, balki mukammal tasavvur etish imkoniyatini beradi. Shoirning 70-chi yillarda yaratilgan Tirik sayyoralar, Ona tilim o'lmaydi kabi she'rlari ham g'oyaviy badiiy mukammalligi, dolzarbligi bilan xarakterlanadi. Tirik sayyoralar she'rida inson tushunchasining yangi qirralari tasvirlanadi. Inson o'zi yana bir xilqat izlab oliy sayyoralarga kema yo'llaydi. Tinimsiz izlanadi. Aslida esa ammo ne bor o'z yuragida bilmay o'tib ketadir inson. Shoir she'rida bu dunyo bir tilsimot ekanligi, inson bu tilsimotlarni yechish bilan shug'ullanib, oxirida o'zi ham bir tilsimot ekanligini anglab yetadi. Ona tilim o'lmaydi she'rida tilning qadrsizlanishiga qarshi 70-chi yillardayoq bon urganlardan, tilni butun tarovati, sofligi bilan asrab qolishga iltilganlardan biri sifatida namoyon bo'ladi. Bunda shoir o'ziga xos poetik manzara yaratadi. Hamma tillar yo'qolib, dunyoda bir til qolur degan notiqqa nisbatan darg'azab bo'lib, jahon adabiyoti klassiklari Navoiy va Pushkin, Dante, Schiller, Byron, Firdavsiy, Balzak, Tokur, Fuzuli va boshqalarning qabrlaridan turib kelib, ona tilim o'lmaydi deb xitob qilishadi. Erkin Vohidov 70-chi yillarda yaratilgan Sharqiy qirg'oq, Yolg'izlik istagi,
Sirdaryo ulani, Ruhlar isyoni, Istanbul fojiasi kabi asarlarida ham davr va shaxs muammolarini butun murakkabligi bilan aks ettirgan. Manfaat falsafasi, sen menga tegma, majlis qiling, donish qishloq latifalari kabi hajviy asarlarida turmushda va ba'zi odamlarda uchrab turadigan illatlar hajviy ravishda fosh etiladi. Erkin Vohidovning Ruhlar isyoni va Istanbul fojiasi dostonlari nafaqat shoir ijodining, ayni chog'da o'zbek roman dostonchiligining ham jiddiy yutuqlaridan biridir. Har ikkala dostonda ham davr va inson fojiasi qalamga olinadi. Dostonlarda ijtimoiy illatlar, ma'naviy muammolar bilan birgalikda badiiy tasvir vositalari badiiy estetik mazmun ham kasb etadi. Ruhlar isyoni dostonining bosh qahramoni Bengal shoiri Nazrul Islomdir. Asarning asosiy motivi xalq ozodlik uchun kurash g'oyasini tashkil etadi. Nazrul Islom o'z she'rlarida Hindiston xalqining mustamlaka zulmiga qarshi ozodlik madhini kuylaydi. Uning she'rlarida o'sha isyonkorlik ruhidan qo'rqqan mustamlakachilikning turli nayranglar ishlatganligi, unga qarshi turli xil nayranglar va boshqa har xil xalq oldida uni obro'sizlantirishgacha borish holatlari ham uchrab turadi. Va mustamlakachilar Nazrul Islomni xalq oldida obro'sizlantirish uchun uni qamoqqa oladi va xalqqa qarshi kurash olib boryapti degan g'oyani xalqqa singdiradi. Nazrul Islomni g'alayonning sababchisi, ya'ni hindlar va musulmonlar o'rtasida isyonning sababchisi deya, demak, uni qamoqqa olishadi. Nifoq solgan deb tuhmat bilan qamashadi. Nazrul Islom qamoqda vafot etadi. Yillar o'tadi, biroq uning ruhi she'rlari bilan xalq orasida kezib yuradi. Xalq ozodlikka erishgandan so'ng Nazrul Islom she'rlarini yana qayta kuylay boshlaydi. Unga madhlar kuyliydi. Xalq asarda o'sha jaholat, yomonlik, abadiyat, fidoilik kabi hikoyatlar, rivoyatlar mana shu asarning g'oyasini ochib berilishga xizmat qilgan. Asarning asosiy g'oyasini ochishdagi o'sha jaholat haqidagi hikoyasi ham alohida ahamiyatga ega. Istanbul fojiasi dostonida esa o'sha urush keltirgan fojialar, illatlar qalamga olinadi. Shoir Iskandar va uning akasi Jalol va Jalolning xotini bir vaqtlar Iskandar chin dildan sevgan Saodat xarakterini yaratar ekan, ularni fojiaviy xarakteri darajasiga ko'taradi. Asardagi voqealar Istanbul bozorida Amerikadan qaytayotgan Jalol va Saodatning Iskandar bilan uchrashuvi va ularning bahs munozaralari orqali kechadi. Iskandar bir paytlar Saodatni sevgan edi. Bevaqt boshlangan urush tufayli ayriliq azobiga uchragan yigit urushda yarador bo'lib asir tushadi va chet elda qolib ketadi. Vaqt o'tgandan keyin mustabid tuzumni aybdor deb bilgan shoir keyinchalik o'sha inson va jamiyatdagi illatlarni ham xarakterlar, obrazlar vositasida ochib berishga harakat qilgan. Dostondagi o'sha urush va turg'unlik davrlari fojialarini realistik tarzda fosh qiluvchi asarlardan biri sifatida aytishimiz mumkin. Erkin Vohidov yaratgan Oltin devor komediyasi esa sahna asari sifatida xalqimizning sevimli asariga aylangan. Shoirning rus va jahon adabiyotidan qilgan tarjimalari, uning ayniqsa Goethe'ning Faust asarining tarjimasi xalqimiz ma'naviyatini rivojiga katta hissa qo'shgan. Erkin Vohidov o'zbek adabiyotining har tomonlama rivojida
demak alohida ahamiyatga molik asarlar yaratganligi bilan ijodkor, shoir, dramaturg, publisist, hajviy asarlar muallifi, demak tarjimonlik faoliyati bilan o'zbek adabiyotida juda katta alohida bir davrni yaratib berganligi bilan ahamiyatga molikdir. Erkin Vohidov xotiralarida shunday fikrlarni aytib o'tgan. Mirtemirning uylariga borganlarida Mirtemirni shunaqangi bir holatda ko'radiki, Mirtemir Pushkin asarlari uning oldiga yaqinroq holatda kitoblarini turganini va Navoiyni ozgina chekkaroq holatda kitoblari turganligini guvohi bo'ladi. Erkin Vohidov sekin Mirtemir ustozdan so'raydilar. Bunga sabab nima uchun Alisher Navoiyning kitoblari chekkaroq, ko'zdan chekkaroq holatda turganligiga izoh berishini so'raydi. Shunda Mirtemir domla shunday javob beradilar. Men Pushkin asarlarini tarjima qilib, Pushkinni ijodiy merosini hammasini o'rganib chiqdim deb ayta olaman. Lekin Alisher Navoiy asarlarini, uning ijodiy merosini hali hanuz, demak, to'laqonli, to'la mukammal o'rgana olganligim yo'q. Shu sababli Navoiy hazratlaridan uyalaman degan javobni beradilar. Erkin Vohidov mana shunday Navoiy, Alisher Navoiyga bo'lgan demak, uning ijodiga bo'lgan mehr muhabbatini o'zining g'azallarida aks ettirgan. Istadim sayr aylamoqni min g'azal bo'stonida. Kulmangiz ne bor senga deb Mir Alisher yonida. She'riyat dunyosi keng, gulzori ko'p, bo'stoni ko'p. Har ko'ngil arzini aytur, neki bor imkonida. Ey munaqqid, sen g'azalni ko'hna deb kamsitmagil, sevgi ham odam atodin qolgin, qolgan inson qonida. Shu tariqa shoir inson qonida azaliy, tabiiy, bebaho tuyg'u, sevgi bilan barobar necha asrlar, demak, sevgi kuyini kuylagan qadimiy g'azalni ham birdek himoya qiladi. Erkin Vohidovning Yoshlik devonining debochasida berilgan bu qarashlar o'zbek adabiyotiga bo'lgan ulkan muhabbatni aks ettiradi. Yoshlik devoniga kiritilgan inson qasidasi ham mana shu haligi inson qasidasida ham, demak, mana shu insonga bo'lgan, vatanga bo'lgan, ya'ni juda ham ko'p his-tuyg'ularini o'sha she'riyatida, lirikasida o'z aksini topgan. Barcha shodlik senga bo'lsin, bor istamzorlik menga. Barcha dildorlik senga-yu, barcha xunxushtorlik menga. Bu jahonning rohatin ol, bor azobin menga ber. Senga bo'lsin barcha orom, barcha bedorlik menga. Shoir mana shu oshiq ko'nglining ma'shuqaga bo'lgan hadsiz maylini ifodasini ushbu she'rida aks ettirgan. Erkin Vohidov o'zbek adabiyotiga ulkan hissa qo'shgan ijodkorlardan biri sifatida, demak, bizning o'zbek xalqining yodida abadiy yashaydi. Ijodning, ijodkorning shakllanishida ijtimoiy-siyosiy vaziyat, adabiy muhitning, tarbiyaning ahamiyati qanchalar katta bo'lmasin, baribir iste'dod darajasi, fuqarolik vijdoni, iymon e'tiqodi hal qiluvchi ahamiyatga ega. Ana shunday ijodkorlardan biri Erkin Vohidov edi.